Agar sizlarni yosh bolalar bo'lsa, bu video sizlar uchun. Shunaqani bolajonlarni tagiga solib qo'yasizlarda, kechasi mazza qilib uxlaysizlar, chunki orqasi shunaqa клёнка li bo'lgan пелёнка larimiz bor yo'g'i 34 000 so'mdan aksiyamizda. Xitoyda ishlab chiqarilgan клёнка larimizni bor yo'g'i 34 000 so'mdan do'konlarimizdan aksiya narxida xarid qilsanglar bo'ladi. Orqasi клёнка li qilib ishlangan, umuman suv o'tkazmaydi, sifati juda ham yaxshi. Клёнка larimizni размер i kattasi 98 ga 74, kichkinasini размер i 70 ga 55 santimetr. Shularni ko'ryapsizlarmi? Начёс li bo'lgan ushbu носки larimizni bor yo'g'i 4000 so'mdan aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. 1 yoshdan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan o'g'il hamda qiz farzandlarimiz uchun qishki носки larimizni aksiya 4000 so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Носки larimiz har xil modellarda, ranglari chiqmaydi, sifati juda ham yaxshi, ichlari qalin, начёс li. Ayollarni Uni umuman materialini qisib qaranglar, kiyishga juda ham qulay. Markalarimizni aksiyada 9000 so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Размер lari 2 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan o'g'il qiz farzandlarimiz uchun HB markalarimizdan ham aksiyada xarid qilsanglar bo'ladi. Mato terlatmaydi, bolajonlarimizning badaniga allergiya bermaydi, ranglari chiqmaydi, qancha yuvsa ham o'z shaklini yo'qotmaydi. Ushbu narxlarda 3 kun 11, 12, 13 oktyabr kunlari.